shoshilishda har narsa deyishadi. Ba'zida qo'rqib ketasizki, dinga tegadigan narsani ham aytishadi. Bunaqa shoshilish kerak emas-da. Keyin ba'zilar juda ham to'polonni qilib, 1 yil o'tguncha har yoqqa o'zini urgandan keyin, endi iloj yo'q, sabr qilar ekanmiz. Yo'q, sabr birinchi lahzada bo'ladi. As-sabru fi sadmatil ula deganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Birinchi zarbada sabr qilish. Hamma nomaqulchiliklarni qilib, boshqa iloj topmagandan keyin sabr qilingan, u sabr o'rniga o'tmaydi. Erga itoatsizlik. Muammo bu gunoh, bu ma'siyat. Shu ishni qildi, endi u er o'ziga javobgar. Noto'g'ri qildimi, to'g'ri qildimi, buni haqqiga tajovuz qildimi, o'zi javob beraveradi. Lekin bu degani eringni behurmat qildi degani emas, eringa qarshi chiq, bosh ko'tar degani emas. Ya'ni har xil shariatga to'g'ri kelmaydigan, erni haqqiga to'g'ri kelmaydigan narsalarni bemalol qilishga o'tishyapti-da. Sal avval ham eshitdim, bir ayol shu qudali ekanlar-ku, lekin erlari shu ish qildilar ko'chada. Hech kimni oldida tortinmasdan telefonda erlari bilan sansirab qudali odam. Shunaqa haliga bir xunuk muomalalarni qildilar. Shariat bunga buyurmagan. Mabodo bo'lganda ham o'sha sinov deb turib buni qabul qilish kerak. Buni sekin muolaja qilish kerak. Shoshmaslik kerak. Bu hech qachon erni behurmat qilishga eshik ochib bermaydi. Endi keyingisi axloqiy odob. Mana aytib turgan narsalar. Bizga kelayotgan holatlar, o'zimiz ko'rib turgan holatlarimiz ham ayol kishi o'zini axloq-odobini, mu'minaligini unutib qo'yishi, qolaversa o'zbek ayolligini unutib qo'yishi, bizga umuman yod bo'lgan, o'zbek ayolligi yod bo'lgan qiliqlarni qilib, har ishlarni qilishi umuman to'g'ri keladigan holat emas. Men so'zimni yana qaytarib aytaman. Bu masalani yoqlayotganim yo'q, qo'llayotganim yo'q, hech kimga tavsiya qilayotganim yo'q. Bir muammo hali sinov misolida keltiryapman. Haqiqatda sinov, haqiqatda ayolga og'ir bu holat. Uni masalan hislarini, holatini, ko'ngilini tushungan holatda aytayapmanki, shunaqa sinov kelganda mana shuni deb turib, ya'ni dinimizga futur yetkazib qo'ymaylik. Axloqlarimizga futur yetkazmaylik. Jamiyatdagi o'rnimizni xunuk qilib qo'ymaylik. Mana shu holatlar juda achinarli. Qolaversa, mana shunaqa mojarolardan so'ngidan keyin yaxshi holat yuzaga kelmaydi. Ko'ngil qolish bo'ladi yana. Bunaqa haliga beboshlik qilgan ayollarni eri bekorga uylanmagan ekanman degan xulosaga kelib qolishidan qo'rqaman. Haqiqatda o'zi axloqsiz ekan, mana o'zini haqiqatini, haqiqiy yuzini ko'rsatyapti. Men bekorga shu narsaga majbur bo'lmagan ekanman degan xulosaga kelishmasin. Qaytanga chiroyli holatda turib, bu ayolim yaxshi ekan-u, men qadrini bilmaganman ekanman degan xulosaga kelishsin. Nimaga shu xulosani chiqarib bera olmaymiz erkaklarga? Mana shu narsa ko'ynimizni og'ritadi, dilimizni og'ritadi. Shoshilib ketib qolamiz. Bolalarimizni, farzandlarni o'ylayotganimiz yo'q. Bu mojarolarda atrofdagi eng yomoni dinimizni shonini o'ylamaymiz. Mana namoz o'qiydiganlarni, musulmonlarni holati shunaqa ekanmi degan xulosaga kelib qolyapti-da ko'pchilik. Umumiy qilib aytganda mana shular. Urush janjal qilgan ayollar qadri tushsa tushaydi-ki, hech qachon ko'tarilmaydi. Birov-birovdan bo'lib ham bunaqa er-xotin bir-birida urush janjal yo'li bilan qadr so'ramaydi. Zo'ravonlik bilan yoki tahdid bilan obro'sini tushirish, bir-birini ko'nglini og'ritish bilan qadrga ega bo'linmaydi. Alloh taolo o'sha sinovni beribdi, sinovdan chiroyli foydalanib qaytanga o'z o'rnini topib olish kerak inson. O'ylash kerak, nimaga sinov keldi ekan? Agar shundan muvaffaqiyatli chiqadigan bo'lsa, Alloh rozi qiladigan holatda bo'lsa, qadri ko'tariladi. Buni tajribadan ko'rganmiz biz. Shu sabr qilgan ayollar, chiroyli murosa qilgan, o'zini buzib yormagan ayollar qaytanga avvalgi holatdan ham ko'proq qadrga ega bo'lishgan. Bu tajribadan o'tgan holat. Zinhor buni masalan ayollar men past bo'ldim deb o'ylash kerak emasdi. Past bo'ldim deb o'ylab, haqiqatda past bo'lmaslik kerak. Janjal to'polon bilan haliginaqa o'zi xohlagan maqsadni o'rniga keltiradigan holat emas. Shoshmasdan, hissiyotga berilmasdan, shaytonga hay berib o'tirib ozgina tafakkur qilish kerak. Hech bo'lmasa o'zining kuchi yetmasa, ularga maslahat beradigan, nasihat qiladigan odamlarni gapiga quloq solish kerak. Endi musulmonga o'zi odatda har ish xayrli. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadis shariflaridan tushunamizki, mu'minning ishi ajoyib deydilar. Unga xayr yetsa ham yaxshi, yomonlik yetsa ham yaxshi. Xayr yetsa shukr qiladi, yaxshi bo'ladi. Agar mabodo yomonlik yetadigan bo'lsa sabr qiladi, yana unga yaxshi bo'ladi. Chunki Allohning huzuridan keladigan har bitta narsa yaxshi. Faqatgina bizning o'lchovimizda u yomonlik bo'lib ko'rinib qolgan. Bizni o'zimiz qabul qilishimizga qarab yomonlik bo'lib qolgan. Shundan kelib chiqamizki, nafaqat bu masala
qaysi bir og'irchilik mashaqqat keladigan bo'lsa musulmonga xayr bor. Musibat, sinov, og'irchilik, qiyinchilik bo'lsa hammasi bu ko'plab oyatlarda ham, hadislarda ham marhamat qilib aytilgan mu'minga yaxshilik. Chunki gunohlarga kafforat bo'ladi. Ajr savob bo'ladi chiroyli sabr qiladigan bo'lsa. Shundan kelib chiqib aytamizki, endi ayol kishini qabul qilishiga qarabdi. Dili og'risa ham, shukrlikka tushadigan bo'lsa, bu unga xayr bo'lishi, hikmat bo'lishi bor. Chunki Alloh taolo Qur'onda aytadiki, bir narsani yomon ko'rsangiz, shoyatki u sizga yaxshi bo'lsa deydi. Mana shundan kelib chiqib aytamiz. Endi hikmati ko'pchilikni kuzatamiz shu hayotda boshqa. Ba'zi bir holatlarda haqiqatda bir yaxshi tomonlar bo'lgan holati bor. Masalan, er-xotin yashayapti. Erni tabiati og'irroq, ayoliga ko'p azor beryapti, lekin ayol chidab u bilan yashab kelyapti. Ma'lum bir muddat o'tgandan keyin haligi to'qliqqa sho'xlik qilibmi yoki qo'yni tusabmi boshqa ayolni oldi. Haligi ayolni olgandan keyin u ayol boshqacharoq ayol bo'lib chiqdi-da, birinchisini qadriga yetish boshladi. Ko'p erkaklarda bo'ladi u holat. Ya'ni ko'p oilali erkaklarning ko'pida shu holat bo'ladi. Ya'ni solishtirish bo'ladi. Ayollar orasida. Birinchisidan topgan narsani topa olmaganda birinchisini qadri oshadi. Uni ikkinchisidan qidirib topa olmaydi. Ha, o'zim ayolim shunaqa edi dedi. Keyin ayolni oldida yumshoqroq bo'lib qoladi. Yana ham mehribon bo'lib qoladi. Ko'proq qadrlaydigan bo'ladi. Bu juda ko'p kuzatilgan holat. Erkaklar o'zlari e'tirof qilishgan bu narsani. Erkaklar, ulamolar e'tirof qilishgan. Shuning uchun birinchi ayol shoshmasdan o'zidan battar bezitmasdan turish kerak. Erkak kishini. Ozgina sabr qilib tursa, bir oz muddat o'tgandan keyin o'zi xulosa qilib, yana ayolni oldiga boshqacha, yanada yaxshi holatda qaytib keladi. Yana ba'zi holatlar bor, ayol bemor bo'lib qolishi bor, birinchisini. Erga qaray desa, quvvat yetmaydi. Shu holatda nima qiladi? Uni qo'yib yuborib, boshqasini olish kerakmi? Bu kasal ayolni yana battar tashab qo'yish kerakmi? O'zi xijolat bo'ladi, erimga qaramayman, deb. Shunday holatlarda boshqa ayol olinganda, bu ham xijolatdan chiqadi. Xizmatini boshqa ayol qiladigan bo'ladi. Buni yana qadriga yetiladigan bo'ladi. Tinch totuvlik bilan maqsadga muvofiq, ya'ni yaxshi hayot bo'ladi. Mana shularda hikmatini ko'rishimiz mumkin. Yana ayollar aytishadiki, e'tirof qilishadi. Ba'zi ayollar shu birinchi ayol, keyingi ayol kelgandan keyin xo'jayinim yaxshi tomonga o'zgardilar. Oilani ta'minlash, nafaqa qilish borasida yana harakatga tushib ko'p ishlaydigan bo'lib ketdilar. Farzandlarga e'tiborliroq bo'lib qoldilar. Men oldingidan ko'ra ko'proq vaqt topyapman o'zim uchun, farzandlarimni tarbiyasi uchun, ibodat bilan ko'proq mashg'ul bo'lish uchun. Yana ba'zi hikmatlarni ko'ryapman. Bu musibatimda Allohga yaqin bo'ldim. Men oldin ko'p narsani tushunmagan ekanman, bilmagan ekanman. Hozir endi xatolarimni bildim degan holatlar ham bor. O'zi to'g'risini aytsam, biz hozirgi holatimizda, bizning diyorimizda bu mojarolardan kelib chiqib aytamizki, erkaklar ham, ayollar ham bu masalada hali tayyor emas ekanlar. Chunki qisman aytib o'tganimdek, yetarli ilm yo'q. Ana shu ilmni o'zlarida singdirish yo'q. Hali tayyor bo'lmasdan turib, mana shu narsaga qadam qo'yib yuborishyapti, shuning uchun muammolar kelib chiqyapti. Endi baribir biz istasak-u istamasak, muammolar ko'p, janjallar ko'p. Endi shuni men tavsiya qilardimki, mana shunday holatlar yuzaga kelib qoladigan bo'lsa, ayollarimiz shoshmasin. Mana shu mutaxassislarimiz bilan xabarlashib, maslahatlashib ko'rishsin. Shoshib xulosa qilishmasin. Mana psixolog, imom domlalar, diniy ma'rifatga ega bo'lganlar mana shu masalada hozir ishlab, bir-birlari bilan hamkorlikda bu masala to'g'risida tushuntirish ishlarini olib borishlar kerak. Muammoni oldini olish, nimalar sabab bo'layotgan bo'lsa, ana o'shalarni o'rniga qo'yib bartaraf qilish yo'lida harakat qilib borishlari kerak. Buni ko'proq bayon qilishimiz kerak insonlarga. Aslida bir katta musibatli emas. Yoki bo'lmasam o'sha oiladagi huquqlarni, adolat buzilmasligini, erkaklar o'zidan o'zi shoshib ketib, behuda bu narsani qilmasligini, adolat sharti borligini oldida, ana o'shangagina loyiq bo'lganda bu ham ruxsat ekanligini yaxshilab tushuntirishimiz kerak. Mana shu tushuntirishlar bilan Xudo xolasa, inshaalloh Allohdan umid qilamizki, bu muammolar kamayib qoladi, o'rniga sekin tushib boradi. Rahmat, rostdan chiroyli tushuncha berdingiz ustoz. O'zi aslida bu borada juda savollar ko'p. Bizni tinglagan muxlislarimiz ham o'ziga yarasha savollar uyg'onishi tabiiy holat. Lekin o'ylaymanki, bu suhbatimiz
o'sha boshlang'ich ta'limni berdi deb o'ylayman. Bizni tinglagan o'sha opa singillarimiz o'zlariga yarasha xulosalarni olishadi. Go'zal javoblaringiz uchun kattakon rahmat. Salomat bo'linglar. To'g'ri aytdingiz, bu masalan 20 daqiqa, 30 daqiqada gapirib tugatiladigan narsa emas, juda ham keng. Buni yo'lida masalan oilalar tinch bo'lishi, noto'g'ri ishlar bo'lmasligi, dinimizga zarar bo'lib qoladigan narsalar bo'lmasligi. Imkon qadar sayi harakat qilamiz, xizmatga tayyormiz, Alloh taolo muyassar qilganicha. Hali gap ko'p. Bu haqida juda ko'p gaplashilsa bo'ladi. Shu savollar berilganda ham imkon qadar o'sha nasihat bilan, boshqalar bilan, tavsiya bilan, ayniqsa e'tiqodiy masalalarda ehtiyot bo'lish, ogohlantirishlari bilan javob berishga harakat qilamiz inshaalloh. Alloh taolo muvaffaq qilsin. Sizga ham rahmat. Rahmat sizga.